يَنْصُرْكُمُ اللّٰهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ. Eğer Allah Teala sizlerge yardım veriyor bolsa, Allah nusrat verse, sizlerden galip gelici yok. Peygamberler yönü bana şimdi bugün. Peygamberler siyaset kıldı. Dünyada böyle etken siyasetini elbette bilişini gerek. Hasreten Müslümanlarını tepesinde duruyor adamlar. Hasreten ahli ilimler. Hasreten talib ilimler. Bugün biz bu derslerde körüp yaşa yapmış. Mazlumlar da galip bu geldiğini, zalimler kelten yekkenliğini Allah Teala def kımese, ularını yok kımese, ularını sindirmese yer fasat kötü olup gitti. Allah Teala elbette İslam'ı galip kıladı, Müslümanlar galip. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allah subhanahu ve teala'ya hamdü senalar bulsun. Ve sevgili sevimli peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e köp salavatlar ve selamlar bulsun. Allah subhanahu ve teala'ya kulli kıyan, Allah subhanahu ve teala'nı aytganini qilgan, Alloh taoloni payg'ambarlariga ergashgan, Alloh subhanahu va taoloni kitobi Qur'oni Karimni ushlagan, unga amal qilgan va Allohning rasuli elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamni siyratlaridan, u kishining sunnatlaridan borgan, unga ergashgan insonlarni, bandalarni albatta Alloh subhanahu va taolo g'olib qiladi. Müslümanlar elbette galip bo'ladi. İslam elbette galip bo'ladi. Bu Allah subhanahu ve taala'nın va'dasi. Fakat galip bo'lishlik, üstün bo'lishlik, oliy bo'lishlik şartları bajariladigan bo'lsa, keyin Allah taala oliy qiladi, üstün qiladi. Şartlar topilmaydigan bo'lsa, sabablar olinmaydigan bo'lsa, hiç qachon Müslümanlarga g'alaba, Müslümanlarga nusrat kelmaydi. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de va'da verdi. Va'da Allahu allazina amanu minkum wa amilu s-salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Allah Teala sizlerden iman keltirgen ve iman keltirip amali salih qilgan. Yani amal qilgan. Allah'ın buyruqlarını qilgan. Allah'ın qaytarıqlarından qaytgan. Mu'minlerge va'da verdi. Nimani va'dasini verdi Allah Teala? Alloh taolo yerda xalifa qilishligini, o'zidan o'rinbosar qilishligini va'da berdi. Ya'ni ularni oliy qilishligini, hokim qilishligini, ustun qilishligini Alloh taolo va'da berdi. Oldingilarni Alloh taolo oliy qilgandek, o'zidan xalifa o'rinbosar qilgandek. Demak, musulmon odam Alloh subhanahu va taologa agar haqiqiy qul bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy ma'nodagi, gerçek ma'nodagi qulga aylanadigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning nusrati albatta keladi. Nusrat juda ham yaqin. Musulmonlarga Allohning g'alabasi juda ham yaqin. Oldingi payg'ambarlarga mana qancha qiyinchiliklar keldi. Ular og'ir kunlarga tushdi. Og'ir ularga zararlar, zulmlar qilindi ummatlar tomonidan, Allohni payg'ambarlariga, elchilariga qarshi bo'lganlar tomonidan, lekin oqibat ularniki bo'ldi. Ular qiylanganligidan, og'ir kunlarga tushganligidan, og'ir imtihonlarni boshlaridan o'tkazganligidan Allohning nusrati qachon bo'larkin deyapti. Allohning nusrati qachon? Ya'ni shunchalar oshiq bo'ldiki Alloh taoloning nusratiga, Alloh taoloning g'alabasiga, Alloh taolo tamkin berishligiga, islomiga, diniga amal qilishlikka imkon berishligiga ular juda ham oshiq bo'ldi, hattoki Allohning nusrati qachon kelarkin deyishdi. Alloh taolo oyatda aytadiki, ala inna nasrallohi qorib. Ogoh bo'ling kim? Ogoh bo'ling kim? Alloh subhanahu va taoloning nusrati, g'alabasi juda ham yaqin. Albatta Alloh taoloning g'alabasi yaqin. Musulmon odam hech bir vaqt, hech bir holatda tushkunlikka tushmasligi kerak.
Allah Teala şunu üçün Allah'ın rahmetinden nümit bulmayalar deyin. Allah Teala'nın rahmetinden hiç kaçan nümit bulmayalar. Müslümanlar ki her hıl küller, her hıl imtihallar, her hıl sınavlar keledi. Allah Teala bu bilen sereliydi. Bu bilen Allah Subhanehu ve Teala mu'minde yalgancı münafıktan acretedi. Hakiki sadık mu'minde münafıktan acretedi. Ko'p oyatlarda Alloh taolo aytadiki, bandalarini imtihon qilishligini. Va imtihonning sababi, imtihon kelishligini sababi Alloh taolo iflos, yolg'onchi mu'minlik da'vosida sodiq bo'lmagan, yolg'onchi bo'lgan kazzoblar bilan haqiqiy iymonida, mu'minligida sodiq bo'lgan insonlarning o'rtasini ajratadi. Şularını ajratishligini Alloh taolo bir qancha oyatlarda xabar berdi. Ma kana Allohu liyadharal mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamizal khabisa min at-tayyib. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni sizlarni shu turgan hollaringa tashlab qo'ymaydi. Aralash quralash bo'lgan holatda Alloh taolo tashlab qo'ymaydi. Hatta yamizal khabisa min at-tayyib. Alloh taolo hatto bilan keltiryaptiki, hatto g'oyaga dalolat qiladi. Hatto ki Alloh taolo xobis, iflos, yaramas bilan mu'minni haqiqiy sodiq mu'minni toyi pok bo'lgan, qalbi pok bo'lgan, amali pok bo'lgan, maqsadi pok bo'lgan, Allohga xolis bo'lgan mu'minni o'rtasini ajratmagunigacha. Bu ajratishlik imtihonlar bilan bo'ladi. Demak, imtihonlar bo'lishnik, sinovlar bo'lishnik bu Alloh taoloni kavniy qonunlaridan, kavniy sunanlaridan. Bu hayot mana shunday davom etadi. Oldin ham mana shunday davom etib kelgan, oldin ham ummatlarga imtihonlar, sinovlar, har xil kunlar keldi. Bugun ham keladi, bundan keyin ham keladi, chunki bu Alloh taoloning o'zgarmas, bu olamda, bu dunyoda doim bo'ladigan kavniy qonunlaridir. Imtihonlar shuning uchun keladi. Musulmon odam hech qachon shuning uchun Alloh taoloning rahmatidan noumid bo'lmaydi, u tushkun holatga tushmaydi. Musulmon odam Alloh subhanahu va taologa doim suyanmoqligi kerak. Har holatda qanday vaziyatda bo'lsin, qanday unga sinov imtihon kelgan bo'lsin, u Allohga suyanishlik kerak. Sabablarga suyanmaslik kerak. Davlatlarga suyanmaslik kerak. Va yana boshqa shaxslarga suyanmaslik kerak. Balki Alloh taologa barcha ishlar uni qo'lida bo'lgan. Uni tasarrufida bo'lgan. Butun olamlarni podshosi bo'lgan, haqiqiy sohibi bo'lgan, haqiqiy egasi bo'lgan Alloh taologa suyanishlik kerak. Chunki Alloh taolo bir narsani xohlasa, unga bo'lsa bo'ladi. Siz xohlamasangiz ham bo'ladi. Ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alloh taolo agar bir narsani xohlaydigan bo'lsa, o'sha narsaga bo'lsa bo'ladi. U ilohsiz bo'ladi. Chunki barcha narsani egasi Alloh taolo. U narsalarda Alloh taolo xohlaganidek tasarruf qiladi. Lekin Alloh taolo adolatli bo'lgan zot. Allohga suyansangiz, Allohdan so'rasangiz, Allohga tavakkul qilsangiz, Allohga bog'lansangiz, Allohga iltijo qilsangiz, Allohga duo qilsangiz, Allohga yalinsangiz, Alloh taolo hech qachon zoyi qilmaydi. Bu Alloh taoloning qonunlaridan. Kim Allohga tayansa, Allohga suyansa, Allohga bog'lansa, Alloh uchun harakat qilsa, xolis bo'lsa, unda sidiq bo'lsa, unda ishonch bo'lsa, unda oliy maqsad bo'lsa, Allohning roziligini topish, rahmatini topish maqsadi bo'lsa, Alloh taolo bunday bandani hech qachon zoyi qilmaydi. Payg'ambarlarni zoyi qilmadi. Payg'ambarlarga ergashgan ummatlarni zoyi qilmadi. Payg'ambarlarning merosxo'ri bo'lgan olimlarni Alloh taolo zoyi qilmadi. Payg'ambarlarni yo'lidan borgan, taqvo qilgan mu'minlarni zoyi qilmadi. Shahidlarni zoyi qilmadi. Siddiqlarni Alloh taolo zoyi qilmadi. Mana shu kabi siz ham Allohga suyanadigan bo'lsangiz, Alloh taolo hech qachon sizni zoyi qilmaydi. Albatta musulmon odam sabablarni ushlagan holatda Allohgagina suyanadi. Sabablarni mu'min odam albatta oladi. Sabablarni olishnikka doim harakat qiladi. Chunki Alloh taolo ishlarni sabablarga bog'lab qo'ygan.
shu sababni qiladigan bo'lsangiz, keyin siz natijani olishingiz mumkin. Birinchi o'rinda Alloh taologa suyangan holatda. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadiki, "Iyansurkumullohu fala ghalibalakum va yahzulkum faman zallazi yansurukum min ba'di va alallohi falyatawakkalul mu'minun." Agar Alloh taolo sizlarga yordam beradigan bo'lsa, Alloh nusrat bersa, sizlardan g'olib keluvchi yo'q. Agar sizlarga g'alaba kelsa, sizlardan hech kim g'olib bo'la olmaydi. Amerikasi ham, Rossiyasi ham, Xitoyi ham, boshqasi ham sizlardan g'olib bo'la olmaydi. Agar Alloh taolo sizlarga yordam beradigan bo'lsa. Agar Alloh sizlarni yordamsiz tashlaydigan bo'lsa, faman zallazi yansurukum min ba'di. Allohdan boshqa kim sizlarga yordam beradi? Allohdan boshqa hech narsa sizlarga yordam bera olmaydi. Agar Alloh taolo sizlarni yordamsiz tashlab qo'yadigan bo'lsa. Orqalaringda Amerika tursa ham, Rossiya tursa ham, Xitoy tursa ham, boshqasi tursa ham, agar Alloh sizlarni yordamsiz tashlaydigan bo'lsa, hech kim sizlarga yordam bera olmaydi. Chunki hamma narsaning egasi Alloh taolo. Alloh xohlagan narsa bo'ladi. Allohning iznisiz, Allohning ruxsatisiz hech narsa bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo oyatda aytadiki, shuning uchun va alallohi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minlar faqat Allohgagina tavakkul qilsinlar. Alalloh ma'mulni Alloh taolo birinchi keltiryapti. Alalloh arab tilida bu narsa hasrni, cheklovni ifoda qiladi. Ya'ni mu'minlar faqat Allohgagina tavakkul qilsin. Mana shunda mu'minlarga azizlik, izzat, g'alaba, nusrat keladi. Mu'min har xil fitnalar bo'lganda, u agar o'zini dinini o'rganadigan bo'lsa, maqsadi to'g'ri bo'lsa, u fitnalarga tushmaydi. Dunyoda har xil o'yinlar, har xil vaziyatlar bo'ladi. Siyosiy o'yinlar, yana boshqa o'yinlar, har xil yolg'onlar, har xil uydirmalar, har xil tuhmatlar, har xil bo'xtonlar, har xil ishlar bo'ladi. Mana shu vaqtda musulmon odam agar dinini bilsa, dinini o'rgansa, Allohga suyansa, hech qachon u fitnaga tushmaydi. Ba'zan mu'minlarning g'alabasini, ularni yutuqlarini, ularni erishgan natijalarini ko'ra olmaganlar mu'minlarni fitnaga tushganlar deb ayblaydi. Ularni fitnada deb ayblaydi. Ba'zi insonlar, ba'zi musulmonlar dinini, siyosatni yaxshi tushunmagan ba'zi musulmonlar g'azodagi musulmonlarni, g'azodagi mujohidlarni fitnada, ular fitnaga tushgan insonlar degandik. Boshqa joydagi musulmonlarni ham ular fitnada deb aytadi. Vaholanki u o'zini dinini tushunmaganligi uchun, siyosatni yaxshi bilmaganligi uchun o'zi fitnaga tushib qolganligini bilmaydi. Alloh taolo oyatda aytgandek, ala fil fitnati saqatu. Ogoh bo'ling kim ularni o'zlari fitnaga tushib qoldi. Bizni fitnalamanglar. Biz fitnaga tushib qolmaylik. Sizlarning yo'llaring fitna degandek qilib, bizni ham o'zlaringa o'xshatib fitnaga tushirmanglar. Bizni fitnadan uzoq qilinglar deb o'zlari fitnaga tushib qoldi. Musulmon odam agar dinini biladigan bo'lsa, voqelikni yaxshi o'rganadigan bo'lsa, voqelikni to'liq o'rganib, agar ko'rib chiqadigan bo'lsa, biladigan bo'lsa, u hech qachon fitnaga tushmaydi. Dinini bilgan odam fitnaga tushmaydi. Shuning uchun Ali radhiyallohu anhu kim haq, qaysi jamoat haq, qaysi toifa haq degan odamga aytdilarki, "Ya'rifil haqqa ta'rif ahlihi." Haqni bilgin, haq ahlini taniysan. Haqni kim biladigan bo'lsa, to'g'rilikni kim biladigan bo'lsa, voqelikni to'g'ri o'rganadigan bo'lsa, u haq ahlini biladi. Kim haq, kim botilda buni biladi. Agar u ilmli bo'ladigan bo'lsa, voqelikni, haqni to'g'ri o'rganadigan bo'lsa. Demak, musulmon odam fitnaga tushishligi, fitnaga aldanishligi undagi kamchilik bu. Undagi ilmni bo'lmaganligi yoki voqelikni yaxshi tushuna olmaganligi. Voqeligi yuzaki qaraydi. Yuzaki qaraydi. Ishlarni tagidan
aslidan nima bo'lganligini, qanday boshlanganligini, qanday u harakatlanayotganligini, nima uchun harakatlanayotganligini, maqsad nimaligini, bu narsalarni yaxshi tushunmaganligidan u ishlarga yuzaki qarab turib baho beradi-da, o'zi fitnaga tushib qolganligini bilmaydi. Alloh subhanahu va taoloni kavniy qonunlaridan Alloh taolo albatta zolimlarni daf qiladi. Zolimlarga Alloh subhanahu va taolo imkon berishligi mumkin, muhlat berishligi mumkin, lekin Alloh taolo e'tiborsiz tashlamaydi. Ushlagan paytda juda shiddat bilan qattiq ushlaydi. Zolimlar o'ylamasin, biz o'z holatimizda, zulmimizda, fasodimizda, buzg'unchiligimizda shunday davom etamiz deb o'ylamasin. Alloh subhanahu va taolo imkoniyat beradi, lekin Alloh taolo e'tiborsiz tashlamaydi. Va ushlaganda juda qattiq shiddat bilan ushlaydi. Alloh subhanahu va taolo bu kavndagi Allohning qonunlaridan Alloh taolo zolimlarni daf qiladi. Zolimlarni yo'q qiladi. Ba'zan zolimni boshqa zolim bilan yo'q qiladi. Tarixda mana ko'p ko'rdik. Fors bilan Rumni urushganligi, ikkita zolim bir-biriga qarshi bo'lib, bir-birini yegan. Undan keyin birinchi jahon urushida bo'lgan ishlar, ikkinchi jahon urushida bo'lgan ishlar. Zolimlar bir-birini yedi. Hozir ham bu narsa davom etib kelyapti. Ba'zan mana shunday zolimni zolim bilan Alloh taolo yo'q qiladi. Ba'zan zolimni haq ahli bilan, mazlumni qo'li bilan Alloh taolo yo'q qiladi. Bugun biz bu narsalarni ko'rib yashayapmiz. Mazlumlarning g'olib bo'lganligini, zolimlar kaltan yetganligini, zolimlar og'ir zarbalarni ustilariga kelayotganligini biz ko'rib turibmiz. Alloh taoloning bu qonunlarida. Alloh taolo oyatda aytadiki, "Va laula daf'ullohi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walakinalloha zu fadlin alal alamin." Agar Alloh taolo insonlarni ba'zisini ba'zisi bilan daf qilmasa, ba'zi zolimlarni ba'zi boshqa insonlar bilan Alloh taolo daf qilmasa, ularni yo'q qilmasa, ularni sindirmasa, yer fasodga to'lib ketadi. Yer buzilib ketadi. Yerda fasod, buzg'unchilik, yomonlik ko'payib ketadi. Lekin Alloh taolo butun olamlarga fazil, marhamat egasidir. Albatta Alloh subhanahu va taolo mazlumning haqqini, haq ahli bo'lgan insonlarni hech qachon Alloh taolo zoyi qilmaydi. Musulmonlarni bugungi kunda ko'plari fitnaga tushib qolganligini sabablaridan musulmonlar voqelikni o'rgana olmayotganligi yoki voqelikni o'rganmasligi, musulmonlarni ishi bilan uni aloqasi bo'lmasligi, musulmonlarni ishiga uni e'tibori bo'lmasligi, faqat o'zini bir sohada yo'lini ushlagan bo'lsa, faqat o'sha sohaga e'tibor beradi, boshqa sohaga qaramaydi, nima bo'lyapti, nima ketyapti, tashab bo'lgan. Va undan keyin o'sha sohada gapiradigan bo'lsa, u juda ham katta xatoga yo'l qo'yadi. Musulmon odam dunyoda bo'layotgan siyosatni albatta bilishligi kerak. Xossatan musulmonlarni tepasida turgan odamlar. Xossatan ahli ilmlar, xossatan talib ilmlar. Bu narsa ularga kerak bo'ladi. Chunki ular odamlarni yetaklaydi. Chunki ular odamlarni boshqaradi. Agar xato qiladigan bo'lsa, xato gapiradigan bo'lsa, qancha odamlarni xato tushunchasiga, xato yo'lga kirishligiga, xato ishni qilishligiga sababchi bo'ladi. Buni biz juda ham ko'p voqelikda misollarini ko'rdik. Agar ahli ilm xato qiladigan bo'lsa, juda ko'p odamni adashtiradi. Ahli ilm odamlarni yaxshilikka yetaklaydi, juda ko'p odamni hidoyatga, to'g'ri yo'lga kirishligiga sababchi bo'ladi va shu bilan birga u agar xato qiladigan bo'lsa, voqelikni yaxshi o'rganmasdan, vaziyatni to'g'ri tushunmasdan agar xato qiladigan bo'lsa, shu kabi ko'p odamni adashib qolishligiga ham sababchi bo'ladi. Musulmon odam siyosatni bilishligi, siyosatni to'g'ri tushunishligi bu uni atrofdagi bo'layotgan ishlarni to'g'ri tahlil qilishlikka, to'g'ri tushunishlikka, to'g'ri qabul qilishlikka uni olib boradi. Payg'ambarlarning yo'li mana shunday bo'lgan. Payg'ambarlar siyosat qildi. Payg'ambarlar o'zlarini qavmlarini boshqardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek,
كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء بنو اسرائيل ni payg'ambarlar boshqarardi ya'ni payg'ambarlar ularni ustida siyosat qilib to'g'ri shar'iy siyosat bilan Alloh buyurgan siyosat bilan ularni boshqarardi demak tepada turgan odam ayniqsa odamlarni boshqara olishni kerak to'g'ri haq bo'lgan adolat bo'lgan yaxshilikka olib boruvchi siyosat bilan boshqarishligi kerak. Bu payg'ambarlarning vazifasi bo'lgan. Shu kabi payg'ambarlarga merosxo'r bo'lgan olimlarning ham vazifasi shu. Ahli ilmlarning ham vazifasi shu. Voqelikda ko'rasiz, agar u siyosatni to'g'ri tushunmagan bo'lsa, to'g'ri bilmagan bo'lsa, to'g'ri o'rganmagan bo'lsa, voqelikka to'g'ri qaramagan bo'lsa, u juda ham katta xatolarni qilishligi mumkin. Musulmon odam agar to'g'ri qaraydigan bo'lsa, to'g'ri tushunadigan bo'lsa, to'g'ri biladigan bo'lsa, u ko'p odamni haqni topishligiga, to'g'ri amal qilishligiga sababchi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo albatta musulmonlarni oliy qilishligini va'da bergandek, albatta Alloh subhanahu va taolo islomni oliy qiladi. Islomni butun olamlarga tarqatadi. Bu haq ahli, islom ahli, din ahli bo'lgan musulmonlar bu haqqa, dinga, islomga amal qilishligi bilan bo'ladi. Ko'pincha haqni ko'rinmasligi, islomni yoyilmasligi, adolatni tarqalmasligi o'sha adolatga chaqirayotgan, adolatni da'vo qilayotgan, islomni da'vo qilayotgan, haqni da'vo qilayotgan odamlarni bu haqqa chaqirmasligi va bu haqqa amal qilmasligi bilan bo'ladi. Tarqalmaydi. Islom yoyilmaydi. Nima sababdan? Haq ahli, adolat ahli adolatga chaqirmaganligi uchun, islomga haqqa chaqirmaganligi uchun yoki bu haqqa amal qilmaganligi uchun. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni haqda, dinda sobit qilsin. Alloh taolo albatta islomni g'olib qiladi, musulmonlar g'olib. Musulmonlarni yo'qotadigan narsasi yo'q. Dunyoda ham oxiratda ham ularga azizlik keladi. Modomiki ular dinga qaytishadigan bo'lsa, Allohning buyruqlarini qilishadigan bo'lsa, voqelikni to'g'ri o'rganib, to'g'ri tushunib, to'g'ri harakat qilishadigan bo'lsa, albatta ularga Alloh taoloning nusrati, g'alabasi keladi. Vallohu a'la va alam. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayka.